Bolalar iymon shunday. Bir gul olib keldim-da. Yaxshi turibsan, bola. Rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Umuman Hurmat qilib kelganlar. Umuman xafa bo'lmang, man borman. Hop. Umuman xafa bo'lmang, man borman. Xudo xohlasa biza izdoshimiz. Ko'pchilik. Onajon, biza xudo xohlasa ozgina, ozgina sabr qiling, onajon. Xudo xohlasa, onajon. Ha, Xudo xohlasa. Ha. Biza bor biza. Xudo xohlasa. Ozgina, onajonim, ozgina. Bas kunlarda ochilib. Rahmat. Har kuni olib kelaman. Onajon, siz yig'lamang faqat, xo'p? O'g'ri kazzoblar yig'ladi, onajon. Siz yig'lamang. Rahmat. Rahmat bola. Sizni g'orbisi ko'rib suyundim, xursand bo'ldim. Ko'rib turaman. Hamma hamma narsaga rahmat. Hammani kommentariyasini o'qiyman. O'g'limni qo'llab quvvatlaydigan bola hammasi Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Hamma sevgan qizchasi bilan bunaqa qilsa, man onam bilan qilaman. Mani sevganim onam.